Uyingizga mehmon kirganda "Voy, qayerdan olding bularni?" degan savolni eshitishni xohlaysizmi? Instagramga story qo'ysam, odamlar mebelimni ko'radi yo menimi degan darajadagi dizayn xohlaysizmi? Unda bu loyiha aynan siz uchun. Mebellar shunchalik chiroyli bo'lganki, oshxonaga kirib ovqat emas, fon rasmlar tushirasiz. Qulay narx va qisqa muddatda yetkazib berish. Barcha mebellar buyurtma asosida tayyorlanadi. Sizga kerakli mebelni tanlang. Biz uni sifatli tayyorlab, o'z vaqtida yetkazib beramiz.